Azizler, siz mening yurtim telekanalda Omon Omon dasturini tomosha qilyapsiz. Barchangizga oilaviy totuvlik tilaymiz. Eslatib o'tamiz, bugun 26-noyabr sanasi, haftaning fayzli jumasi. Barchangizga boshlangan kun omadli kelsin. Alo kayfiyatda biz suhbat bilan dasturimizni davom ettirmoqchimiz. Ayni fursat studiyamizga elimiz ardog'idagi san'atkor Yulduz Usmonova bilan ko'p yillardan buyon barokatli ijod qilib kelayotgan Ohay media studiyasining rahbari Nosir Karimov, ular bilan birgalikda muharrir va shoira Lola Sobirova, qolaversa advokat Abduqodir Toshpo'latovlarni taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Yangi kun muborak bo'lsin. İlk savolim barchaga. Yulduz Usmonova bilan necha yildan beri ijodiy va barakali ishlar olib boryapsizlar? Men shu sohada show biznes sohasida 30 yildan beri faoliyat ko'rsataman. Endi men primadonnamiz Yulduz Usmonova bilan 10 yildan oshib hozir birga faoliyat qobiz. Men konsertlarni tashkil qilaman. Biz ish boshlaganimizga ancha bo'ldi. Bir yolg'on bo'lsa 7 yil bo'ldi. O'sha yillardan beri biz birgamiz, birga ijod qilamiz. Ajoyib mazmunli ijod, buni ta'riflashga til ojiz. Xabaringiz bor, o'tgan dasturlarimizning birida shoir Yo'lchi Ro'ziyev bilan Omon-omon dasturda suhbat kechgandi. 2018-yilgi Yulduz Usmonovaning konsertlarida Xasta bo'lma taronasi ilk marotaba ijro etildi va aynan mana shu she'r, mana shu matn ularning qo'liga qanday tushib qolgan o'zi? 2018-yilda yanvarda boshida opa bilan ijodiy hamkorligimizni davom etdi. Yangi albom Sen va men uchun deb nomlangan albomda shu kattami kichigimi Yulduz Usmonovaga she'ri kirishini xohlaydi. Buni hammamiz yaxshi bilamiz. Shu qandaydir yo'li bilan Yulduz Usmonovaga shu she'rlar kiritilgan. Shu Yulduz opani ko'zlari kasal bo'lma Mohinur degan bir she'rga ko'zlari tushib qolgan. Uni biz qo'limizga olib, opa uni har tomonlama ijro qilib harakat qildi, lekin uni bir chiroyli so'zlari yo'qligi uchun, hali quloqqa chalinadigan, yurakka kirib boradigan so'z yo'qligi uchun unga qo'shimcha so'zlarni qo'shdilar. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman degan mana shu jumlalarni hammamiz yaxshi bilamiz, bu yod bo'lib ketdi elimizga. Mana shu jumlalarni kiritib, qo'shiqni ustida ish olib bordilar. Yolg'on bo'lmasa, to'g'risini aytaman, 2,5 oy bitta qo'shiq ustida 2 oydan oshiq ishlandi. Sir emaski, katta shov-shuvlarga sabab bo'layotgan ushbu mojaroning avvali Ohang media tomonidan chiqazilgan Yulduz Usmonovaning demak, albom diskidan boshlandi, to'g'rimi? Ya'ni 20 ming nusxali diskda Xasta bo'lma qo'shig'ining she'r muallifi Lola Sobirova deb ko'rsatildi. Va bu masalada Ohang mediaga o'sha zahotiyoq murojaat qildim deb aytdilar Yo'lchi Ro'ziyev. Shu gaplar rostmi? Men shu chiqarilgan Sen va men uchun albomini ikkinchi nimasini olib keldim. O'zi ikkita albom chiqqan. Bu jarayon qanaqa bo'ladi? Qo'shiqlar, asarlar tayyorlanadi, konsertga yaqin qolganda chiqariladi bu narsa. U narsa tayyor bo'lmaydi, xomaki bo'ladi. Studiya tayyorlanib, konsertga misol uchun 10 kun qo'yanda bu narsa chiqariladi. Endi 10 kunda hech qaysi tipografiya ulgura olmaydi. Biz o'zimizani firmada qilamiz bu narsani. Telefon qilamiz. Rasmlar tashiymiz, dizaynni shug'ullanadi. Mana Lola Sobirovaning 6 ta she'rlari kirgan o'sha albomga, birinchi, ikkinchi albomga. Bu yerda dizayner xatosi perepechatka bo'lgan. Menga bular telefon qildi, keyin shoir telefon qildi. Endi men texnikchi nimalarni nima qilaman, konsert tashkilotchisiman, yugur-yugur, chop-chop, disk chiqish kerak, reklama kiyish kerak, u qilish kerak, bu qilish kerak. Men dizaynerga telefon qildim. Sardor degan yigit o'zi bugun chaqirmoqchi edi. Shunaqa Sardor adashibsan, Lola Sobirova yozib qo'yibsan, desam bo'ldi, nima qildi de. Endi u to'g'risi mani jiyanim bo'ladi. To'g'rilab nima qildi, to'g'rilab. Keyin biz to'g'rilagandan keyin uni muomalaga chiqardi. Endi mana 2003-yil Ohang media studiyasi tashkil topgan. 18 yil davomida agarda 20 mingta disk sotilgan bo'lsa-chi, bu Ohang media emas, bu qanaqadir mana bu katta kompaniyalarga o'xshab bir juda rivojlanib ketgan bo'ladi. Abzida mualliflik huquqi, qalbaki disklar, mana xoshiyatda o'tirganlar misol uchun bir dona disk litsenzion, mana litsenzion disk mana manaqa ko'rinishda bo'ladi mana. Ko'p viloyatli fuqarolarimiz litsenzion disk ko'rishmagan, bilishmaydi nimaligini bu. Bu chunki qimmat turadi. Buni ichida soliqlar bor, gonorarlar bor, hammasi yotadi mana shuning ichida. Shuning uchun 15 ming, 20 ming turadi. Ha bu diskni ko'plar sotib ola olmaydi. Ma'lumotlari bor. Hamma nechta disk chiqqan, qayerda sotilgan, hammasi bor. Bizi qarshimiz, bizi. Ana borib
şu sağlıklı malumatlar kurtarırsın 20 minti çıkan başka kıyam. Lekin bundigi qo'shuv mana shu xasta bo'lma Lola Sobirov yozilgani bu inson bu narsani jo'rtalikka menga yoz beringlar, menga qilinglar degan narsasi yo'q. Bu odam lekin shunday yozilgan, to'g'rimi? Shunday yozilgan, buni to'g'rilagan biz. Bu to'g'rilagan biz o'sha distan keyin to'g'rilangan distan olgan u odam. Tushunasizmi? Biz to'g'rilamasak bo'lardi u narsani. Yo'q, bu she'r Lola Sobirovniki deb tursa bo'lardi. Biz unaqa qilmadik. Bizi hatamız tam aldı, bu adamı telefon kıldım ben özüm. Huzur soradım. Gel bizi yakışınca kirtmakçı ben, eğer ben bir narsa da Yıldız Muhanova ettiler ki, menge, mana şu kesel bulma Mahunur'da aftırın top dediler. Menge bu narsa yükletildi. Ben kıdırdım, bir yolgun olmasa konsertte hem repetitse buladı, uzların bilesler, opa bile inşiler, ne anaka cüdeyem, kıyın, talepleri küçülü. Ara ara da ben bu adamda kıdırdım. Qidirdim de, özüm topdim bu adamda da. Ben özüm topu bu adamda. Ana şu imana aynen hasta bulma saronasiga Yo'lchi Roziy familiyasini berib, bularga jo'natib yuborman. Qanaqasiga menga kerak? Men 30dan ortiq qo'shiqlarim qo'shiq bo'lgan. Menga birovda haqqi ham kerak emas. Men yolg'iz ayol bo'lsam, men mart ayolman. Men bunaqa narsalarga pachakalashmayman. Men berdim o'zimni narsamni. Bo'ldi, u ularning ishi. Meni ishim bu yoqdagi opani oldida yurib o'zimni redaktorlik qo'ygan yana qancha she'rlar bor, qancha matnlar bor, men ularni redaktorlik qilib, xatolarini to'g'rilab, hammasini joy-joyiga qo'yish. Yana bir marta aytib o'tmoqchiman, menga kerak bo'lganda men bu odamni qidirib topmas edim. Lola opa, 2018-yilgi konsert dasturida sizni ham ayrim she'rlaringiz qo'shiq qilib kuylangan ekan. Sir bo'lmasa, qalam haqiga nech pul olgansiz? Qalam haqiga o'sha yili 2018'da 50 dollardan haq qo'yamiz. Chunki meni birinchi qo'shiqlarim, har bir she'r uchun 6ta, 7ta qo'shig'im bo'lgan, bittasi zaxirada ozgina ishlaydigan joyi bor uchun qolib ketdi. 6tasi o'sha yili chiqdi. O'sha yili nafaqat men, Mahmud Toyi, hamma 50 dollardan pul olgan. Shuhrat Ahmedov bitta o'sha odam 100 dollar olganlar. Ular Oxinjon Madaliyevni o'zlaring bilasizlar, jamiki 90% qo'shiqlarini yozgan shoir. Ular katta shoir hisoblanadi. Endi shu o'rinda shaxsiy savolda, nega ijodkorni, ya'ni shoirning ijodi qalam haqqi shunchalik arzon turadi? Chunki u ming bir dard bilan, ming bir to'lg'oq bilan bitta she'rni dunyoga keltirishi mumkin-ku? Buni ma'lumman. Rislog'oy Xatamovaga ham shu savolni berishgan. Rislog'oy Xatamova aytganlar, eng kam oladigan qo'shiqni tayyorlanishda eng kam oladigan shoirda haqida ular ham aytib o'tganlar. Eng ko'p 200 dollar deb o'shanda aytganlar. Bu men to'ldirib o'tmoqchiman. Bu bir martalik to'lov. Bir marta agarda o'shanda, masalan, 18-yil shu Yo'lchi Roziyev albatta yosh qotdi bo'lgan, ko'p narsaga aqli yetgan. Shunda bir 50 qog'oz shunday shartnoma qilib, masalan, o'zaro shartnoma tuzib shartnoma asosida bo'lganida shu narsa kelib chiqmasdi. Shu narsani gonorar sifatida oyma-oy yoki har kvartalda olib turardi. Buni sud jarayonida mualliflik huquqi agentligini yuristi o'sha shuni ta'kidlab o'tdi. Shartnoma bo'lmagan evaziga mana shunaqa nima kelib chiqdi. Kelishmovchilik. Mana advokatimiz shu narsaga siz ham oydinlik kiritib o'tsangiz. Mana hozir mana gaplarni eshitdik, bitta narsaga tushunishimiz kerakki, biz yashayotgan jamiyat bu qonun ustuvor turgan jamiyat. Endi hozir mana Yo'lchi Roziyev bu she'rni men yozdim, men muallifman degan biron bir hujjatni o'zi yo'qda. Biz hozir shunga taqaldikki, ishimizda mana o'zlari ham hamma guvoh. Aynan shu muallifga tegishlimi bu she'r yoki boshqa odamga tegishli? Ertaga siz ham chiqishingiz mumkin. Bu maniki edi bu. Yo'lchi Roziyev qayerdan oldi bu she'rni? Siz ham chiqishingiz mumkin. Biron bir kitobda, biron bir gazetada, biron bir jurnalda chop etilgan joyi yo'q. Ular kelganlarda aytib o'tdilarki, Facebook ijtimoiy tarmog'ida meni profilim bor. Ana o'sha yerda 2016-yili sana yozilgan, soati yozilgan deb ta'kidlab o'tdilar. Yo, endi bu Facebook bo'lishi mumkin, lekin biz bugun mana hujjatlar olyapmiz. Zapros berdik, so'rovnoma berdik, unga javoblarini oldik. Lekin nashriyotda O'zbekistonni o'sha yetarli bugun kundagi amaldagi turgan gazeta jurnallarida biron birda chop etilmaganda. Chunki hali ularni kitoblari chop etilmagan ekan. Ma'lumotlarga qaraganda aynan Yulduz Usmonova Yo'lchi Roziyevga ilk kitoblarini chop etishda moliyaviy masalada yordam beraman degan va'dani bergan ekanlar. Lekin bu va'da bajarilmadi degan ma'lumotlar ham bor. Endi men shu narsani professionali ustida bo'lganman. Menga bu narsa topshirilgan. Men aloqaga chiqqanman Yo'lchi Roziyev bilan. Xullas tipografiyaga borganmiz, tipografiyadan surishtirganmiz. Xullas 500 varaqli, 1000 betli qattiq
tvördi periplot deydi, qattiq muqovada chiqish kerak bo'lgan. Shunaqa talab qo'yganlar ular. Menga qattiq muqovada qilib beringlar deb. Qotta bo'lsin. Biz surishtirdik, 1000 jildli bo'lsa, qancha bo'ladi? 45 million, 50 million bo'ladi. Endi 18-yil yillik bitta sherga 10 ta sher emas, misol uchun. Yulduzboning 10 ta sheri otganlar yo, yo'q, 50 ta sher otdi, bitta sher otdilar. Uni ham endi o'zlari nima qilib 45 million. Men keyin aytdim Yo'lchi Ro'ziyevga. 45 million chiqyapti. Buni nima qilaylik desam, ay unda boshqa tipografiyadan chiqara qolaylik. Boshqa tipografiyani tushun surishtirdi. Yetti 25 million deyishdi, faqat yumshoq muqovada chiqaramiz deyishdi. Keyin bizni rahbariyat aytishdiki, mayli biz 10 million 15 millionni biz ko'tarib beramiz deyishdi. Shu bilan u odam menga telefonga ham chiqmadi, boshqa ham qilmadi. Mana yaqinda men shu narsaning guvohi bo'ldim. Mana Yo'lchi Ro'ziyev o'zining sahifalarida mana mamlaka karikatura haqorat tomiz narsalar qo'yyapti. Bu odam hozir ilm maskanida ishlaydi, ilm maskanida, madaniyat maskanida ishlaydi. Qaysidir darajada bizani farzandlarimizga dars beradi yoki bir qanaqadir muloqotda bo'ladi, lekin shu yerda ishlab turib shunaqa narsalarni qo'yishi bu bilmadim, nima deyish mumkin bu narsani. Bu haqorat, bu odam qadr qimmati sha'niga qilingan bu tajovuz, men tushunaman. Buni tekshirildimi? Bu shaxsan o'zlari yurtarkanlar. O'zlari yurtlar, mana Yo'lchi Ro'ziyev deb qo'yganlar, mana mana shundan biz screenshot qilib oldik, mana ikkita joyda. Kechirasiz, butun dunyo sevgan Yulduz Usmonova. Kerak bo'lsa bizni O'zbekistonimiz bayroqlarini o'zga yurtlarda baland ko'targan Yulduz Usmonova. Kerak bo'lsa qirolichalarni oldida bu dunyo qo'shig'i bilan haligi nima deydi, yuraklardan, qalblardan joy olgan xonandamizga, yulduzimizga bu narsa juda ham haqoratli narsa. Nosir aka, bir intervyuda biz shoirga 30 million taklif qildik. Shoir esa 100 million talab qilganini va mualliflik huquqi o'zida qolishini aytib o'tgandingiz, to'g'rimi? Ammo Yo'lchi Ro'ziyev, Nosir aka va Lola opa menga 25 million taklif qilib, mualliflik huquqini Yulduz Usmonovaga o'tkazib berishimni talab qilishdi, deb aytdilar. Bu gaplar qanchalik rost? Shu mojaro ko'tarilgandan keyin bizani mualliflik huquq agentligiga chaqirishdi. Shularga, shu insonlarga katta rahmat deb qo'ymoqchiman, shu xodimlarga, rahbariyatga, shu narsa ko'p nimaga chiqib ketmasin ommaga deb mediatsiya jarayonini o'tkazildi. Biz bordimiz, vakillar 3 kishi, ulardan bir 6 kishi, 7 kishi kelishdi. Birinchi shu uchrashuvimizda shunaqa taklif bo'ldi. Biz rozimiz, opa tan olyaptilar siz she'r yozganingizni. Faqat bitta iltimoslari bor. Xasta bo'lma deb chiqarmaydi kitobni. Kitobni nomi Kasal bo'lma Mohinur bo'lsin. Keyin kitobni ichida umuman Yulduz Usmonova to'g'risida hech qanaqa ma'lumot bo'lmasin. Shunga rozi bo'lsanglar, biz 25 million biz shu tilaga yoki qatki bo'lsa ham o'tkazib beramiz dedi. Shunaqa taklif berdi. Bular bo'ldi, o'ylab ko'ramiz dedi. Keyingi zasedaniyaga chaqirishdi. Keyingi zasedaniyada uchrashdik. Keyin ular aytishdiki, yo'q, biz rozi emas, biz 100 million berasizlar deyishdi. Endi hamma eshitib turibdi, o'sha mualliflik huquqi agentligi xodimlari eshitib turibdi. Hamma shokka bo'lib tushib qolishdi. 100 million, 100 million bir bitta sherga. Keyin men taklif kiritdim. 100 million, xo'p, mayli, bizni o'tkazib berdik deb o'ylang. Evaziga nima berasizlar dedi. Evaziga nima so'raysizlar? Biz aytdik, evaziga shu sherni mualliflik huquqini to'laligicha Yulduz Usmonovaga o'tkazib berasizlar. Shu sher muallifi ham Yulduz Usmonova bo'ladi. Ular aytishdiki, yo'q, biz bera olmaymiz. Biz kategorik atkaz qilamiz. Yo'q, Yulduz Usmonovaga nimaga kerak? U she'rni muallifligi. Chunki shunaqa narsa bor. 100 millionni u odam oladi-da, oladi. Ertaga yana qanaqadir vaj qilib, yana nimadir qilib davom etish mumkin. Chunki inson biz. Shuni oldini olish uchun men shunaqa taklif kiritdim. Mana hozir Nosir aka ham gaplarda jon bor, bitta gapni tushunishimiz kerak. Mana o'zingiz ham aytyapsizki, 2018-yilda xabar topdik-ku, Yo'lchi Ro'ziyev shu qo'shiq aytilganini. Endi qonunlarimizda 150-moddamiz bor. Fuqarolik kodeksida umumiy davlat 3 yil. 3 yil ichida nima o'qimadi. Ra shunaqa ekan, uni she'rdan foydalanibdi ekan, shunchalik zo'r she'r ekan, nega 3 yildan o'tib davo qilyapti? Nega sud buni inobatga olmadi? Davo muddati qonun yozib qo'yibdi, qonunda oq qora bilan yozib qo'yibdi. 3 yil yozib qo'yibdi. Lekin sud u davomizga qaror chiqargan joyi yo'q. Endi bitta narsani bularga ham tushuntirdimki, boshida Yulduz Usmonovaga nisbatan ayrim insonlarda negativ fikr bordi.
Nimaga negatif fikr bor? Ko'pchilik to'yiga chaqira olmaydi. Ko'pchilik haligi insonni qanaqadir mana narsa yoqtirmasligi mumkin. Bu yerda shaxsiy fikrdan chiqib ham qaror qabul qilingan bo'lishi mumkin degan fikr keldim men. Chunki qarorni o'qib chiqadigan bo'lsangiz, qarorda konkret qonunni bog'lovchi biror bir jihatlari o'zi yo'q. Uzr so'raymiz, hozir bizda qisqa fursatli reklama bor, o'tkazib olamiz, undan keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Azizlar, siz omon-omon dasturni tomosha qilyapsiz va mehmonlarimiz bilan suhbatimiz davom etadi. Ular suhbatga kelganlarda aytdilarki, meni tirik odamni Yulduz Usmonova qaysidir xususiy kanalda o'zlarini ko'rsatuvlari bo'lganda, bu she'rni shoiri o'lib ketganiga ancha bo'lgan. O'lib ketgan bo'lishi mumkin. Ta'kidlagan ekanlar. Bunga ham oydinlik kiritib o'tsangiz. Oydinlik kiritsak, biz o'sha yili shoir topildi. Men o'zim ishimni bajardim. Shoir topildi, hammasi joy-joyiga keldi, bo'ldi. Menda boshqa meni xizmatim qolmadi. Buni endi men har bittasiga borib Yulduz opa, men uni shoiri palonchi pistonchi demaymiz-ku. Biz ishimiz tayiga shoirni familiya oti kiritildimi? Bizga eski shoirlardan ham foydalanganlar o'sha yili. Bo'ldi, yoziladi, o'sha qo'yib qo'yamiz. Uni opa keyin bu o'z-o'zidan hitga aylandi bu qo'shiq. U paytda hech kim bilmaydi qaysi qo'shiq hit bo'lishini. Konsert jarayonida siz bilmaysiz. Biz hammamiz yozdik. Biz ishimiz o'zimiz ishimizni qildik. Yulduz Usmonovaning ishi nima? Yulduz Usmonovaning ishi har bitta yozgan qo'shig'ini ana shundagi dardni tomoshabinlarga yetkazib bera olish. Sizga ana shu darddan ko'zingizda yosh bo'ldim o'sha qo'shiqdan, o'sha ohangdan, o'sha ijrodan. Demak, Yulduz Usmonova o'zini ishini 100% zo'r bajardi. Biz ishimiz orqadagilarmiz. Biz o'sha muallifini topdik, yozadiganimizni yozdik, men bu yoqqa topshirdim. Bo'ldi. U o'z-o'zidan ketdi qo'shiqlar. 20-yil o'sha siz aytmoqchi qaysidir bir sevimli kanalda, sevimli yulduzda aytgan ekanlar, o'lib ketgan bo'lishi mumkin, chunki buni xasta xotiniga aytgan degan ma'noda aytganlar. Xasta ayoliga aytgan buni, shu shoirni topsam quchoqlab o'pardim. Topsam deyaptilar-ku batta. Qadrli mehmonlarimiz, yuqorida berilgan ma'lumotlarga tayangan holda navbatdagi savol tug'iladi. Mana bir necha o'ziga xos haqiqatlarni aytib o'tdingiz. Shuncha haqiqat bilan nima sababdan sudda Yulduz Usmonova mag'lub bo'ldilar? Mana aytaman. Hozir bitta narsa, bu yerda mag'lub bo'ldi degan narsa noo'rin gap bu. Endi mana hozir aynan shu tushunmovchilik oqibatida hali qonun kuchiga kirmagan sud qarorining ustidan men sudda yutib chiqdim yoki men g'olib bo'lim degan fikrlar yuribdi. Hali ikkinchi instansiyamiz turibdi. Uchinchi hali turibdi, hali oxirgi nuqta. Hali yakunlanmagan-a, demak. Yo'q, hali nuqtani qo'yadigan oliy sud. U tuman sudi emas. Tuman sudiga qonun ustidan shikoyat qilish huquqlarimiz bor. Endi nima uchun Yulduz Usmonova sudga bormasligi bormagan bo'lsa, uning ishonchli vakili advokati kelgan sudga. Nega unda ishonch bo'lmagan? U ishonch vakili bo'lmagan. U demak, quruq advokatni o'zi qatnashganda sud uni ishtirokisiz ish ko'rishi lozim topgan. Bu noto'g'ri bu ham. O'sha javobga qatnashish kerak edi, u fikrni bildirish kerak edi. Mutaxassisligi savol berish huquqlari bor edi. Huquqlardan foydalanmagan Yulduz Usmonova. Sudda sizlar ham ishtirok etganmisiz? Yo'q, men to'g'risi mazam bo'lmay qoldim shu kuni, to'g'risi. Skoriylar chaqirdi, shamollab, qattiq shamollab qoldim-da. Men qatnasha olmadim vakil sifatida. Endi advokatimiz borgan, mana to'ppa to'g'ri yetyaptilar. Men sud sudyalarni ishini unaqa jar nima qilmayman, lekin meni bilishimcha shunaqa başı ko'rilayotgan ishlarni 100% deb olsa, shu mualliflik huquqini himoya qilish yo taalluqli bo'lgan joy juda ham kam, 0.1% yo 1%. Bunga malakali sudyalar, shu sohani biladigan, tahlil qila oladigan, misol uchun o'sha ekspertlarni, har xil nimalarni chaqirib, mutaxassislarni chaqirib, nimaga shunaqa bo'ldi degan u yerda protsess bo'lish kerak edi. Ayet unaqa bo'lmadi. U yerda menimcha bu narsa yuzaki qaraldi. Qonunlarimizga kirilgan uzatish bor-da? Kirgan uzatishda agar javobgar sudga kelmasa, chaqirilganda kelmasa, sud javobgari manzilga borib ish ko'rish huquqlari bor. Uni mavqeidan kelib chiqib, lavozimdan kelib chiqib, sudga kelmasa ham bo'ladi degan fikrga kelish kerak emas sud. Sud kelmasa, yo uni majburiy keltirish kerak edi, yoki joyiga chiqib ko'rish kerak edi. Nima uchun javobgar kelmadi? Uni kelmagan vajlarni o'rganish kerak edi. Sud qadamada yozyapti. Sud qatta bo'lishini bilib turib deyapti. Sud kelmadi deyapti. Shuning uchun uni ishtirokchi ko'rish topdik, lozim topdik biz deyapti. Ayrim modda bilan bu noto'g'ri fikr bu. Javobgar kelmadimi? Da'vogar kelmasa, misol uchun da'vogar kelmadi, buni da'vosini ko'rmasdan qoldirishi mumkin edi. Lekin javobgarga mutaxassis kelgan, intellektual mulkdan agentligiga mutaxassis kelgan, ularga savol berish huquqlari bormidi? Nega huquqlardan foydalanmadi? U Yulduz Usmonova huquqlarini kim cheklab qo'ydi? Cheklandi huquqlari uni. Hech kimda uni haqqi yo'q edi uni aslida. Biroq sud qarori yo'q uni huquqlar cheklaydigan. U ham O'zbekiston fuqarosi, prosto huquqlarga ega. Yo'qlardan foydalanmadi bu. Tushunasizmi, bu yerda bitta narsa borki, haligi bir tomonlama ko'rilgan ish oxir oqibat mana ommaviy axborot vositalarida ham, Facebookda ham, ayrim mana mana karikaturada ham
Ben yuttum degen narsa bu hali bu narsa hali tasdığını topmadı. Hali ikinci bosib turibdi hali qaroq shukrish kerak. Keyin ijro bo'ladi bu narsa. Lola opa, Nosir aka, bu qo'shiqni taqdiri nima bo'lyapti? Mana shu narsalar ko'p juda ham ko'p negativ bo'lib urgandan keyin bizani hofizamiz Yulduz Usmonova xalq artisti aytdilar. Hozircha vaqtinchalik bu qo'shiqni hamma yoqdan olib tashlanglar, taqiqlanglar dedilar. Facebook, YouTube kanallardan hamma yoqda hozir bu qo'shiq taqiqda. Hozirgi kanallar menda. Chunki endi shuncha mehnat qilgan odam, shuncha pul sarflab, kliplar qilib, hamma yoqda mana shunaqa klinikalar ochgan odam bitta shoirni rozi qilmadi degan narsa bu juda kulgilida. Undan ko'ra kitobimni chiqarib bermadi desan, shunda ham Dogvar yok ki, ben senin kitabını çıkarıp veremem degen. Yordam kuvarıylar degen bu, yordam kuvarıylar degen bu oldu, ben veremem degen nasıl? Rahmat, barcha ingizge, sizlerine aytib o'tgan so'zlaringizdan bir qancha ma'lumotlarni biz qabul qilib oldik va anglab yetdik ki, bu jarayon hali yakunlanmagan, xulosa chiqarishga erta va yechim ham o'ziga xos bo'ladi. Umid qilamiz. So'nggi so'z o'rinda bemalol. So'z bir nima aytmoqchiman. Mana shu bizda kasallik paydo bo'lib, karantin paytlarimizda xalqimizni, ichimizni, o'zimizni, qalbimizga kirib borgan xasta bo'lma qo'shig'i bo'ldi. Mana shu Yo'lchi Ro'ziyevni, mana shu qilganiga, mana shu Yulduz Usmonovani muxlisi, mana shu O'zbekiston xalqimiz bir paytda malham bo'lgan bir qo'shiqni mana hozir olinib tashaldi deb aytdilar. Xalq kechirarmikin? Bizi bütün dünya ulug'lagan artistimizni, mana shu bizi yulduzimiz, mana shu qilganlarimizni, xatolarimizni kechirarmikin? Men o'ylaymanki bu tarix uchun juda ham bu yaxshi narsa bo'lmadi. Bugungi tashrif uchun rahmat. Kerakli ma'lumotlarni aytdingiz, oydinlik kiritib o'tdingiz. Umid qilamizki, bu yaxshi tomonga hal bo'ladi. O'zingizni ehtiyot qiling, hamisha sog' va omon bo'ling. Yaxshi kunlarda, yaxshi kayfiyatda, yaxshi suhbatlar asnosida ko'rishguncha. Tashrifingizdan xursandmiz. Biz esa dasturimiz